bojxona chegaralarini hamma yo'lovchilar xayrli maqsadlarda kesib o'tmasligi mumkin. Ana shunday shaxslardan biri giyohvand moddalarni olib kirish uchun g'ayrioddiy usulni qo'lladi. Bojxona qo'mitasi matbuot xizmatining Urganch xalqaro aeroportidan tayyorlagan lavhasi shu haqida. Xorazm viloyati bojxona boshqarmasining Urganch aeroporti chegara bojxona postida yo'lovchilardan biri tomonidan sodir etilgan navbatdagi nayrang fosh qilindi. Havo yo'llari orqali qo'shni davlatdan kirib kelgan va bojxonadan yashil yo'lak orqali harakatlangan yo'lovchi bojxona xodimlarining diqqatini tortdi. Bojxona ko'rigi davomida esa shubhalar o'z tasdig'ini topdi. Qarangki, ushbu shaxsning egnidagi kurtkasi astari ichiga 648 dona oq rangli tabletkalar mohirlik bilan yashirilib, ustidan tikib qo'yilgan ekan. Bojxona qo'mitasining markaziy bojxona laboratoriyasi tomonidan amalga oshirilgan ekspertiza xulosasiga binoan mazkur tabletkalar tarkibida giyohvandlik moddasi mavjud bo'lgan tramadol dori vositasi ekanligi aniqlandi. Tabletkalarning umumiy og'irligi esa 31 gramdan oshmoqda. Eslatib o'tamiz, tramadol O'zbekiston Respublikasida muomalasi cheklangan narkotik moddalar ro'yxatiga kiritilgan. Shunday qilib, tarkibida ko'p miqdorda giyohvandlik moddasi mavjud bo'lgan dori vositasini bojxona nazoratidan yashirib, kontrabanda yo'li bilan olib kirishga uringanligi sababli ushbu shaxsga nisbatan bojxona organlari tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atildi.